Yangilikni eshitdinglarmi? Men eshitib juda ham xursand bo'ldim. Aziz ayollar, bolalar, bizani prezidentimiz Shavkat Miromonovich shunaqa chiroyli bir qonun chiqartdilarki, men eshitib xursand bo'ldim. Ilohim jonlari sog' bo'lsin. Endilikda biror bir erkak ayollarga va bolalarga zarar yetkazadigan bo'lsa, tahdid qiladigan bo'lsa, O'zbekistondan umrbodga, ta'kidlab o'tganlar, bot umrbodga tagini chizib gapiryaptilar. Umrbodga O'zbekiston Respublikasidan chiqarib yuboriladi. Yoki juda ham og'ir, qattiq turdagi qonunlar asosida umrbodda yashaydi. Ana sizlarga ayollarni qo'llab-quvvatlash. Biza necha yil kutganmiz bunaqa narsalarni, necha yil. Men eshitib shunaqa xursand bo'lib ketyapman, bilasizlarmi? Pedofillikka ham umrbod qamoq jazosini tayinladilar. Endi mana bu narsalarni qaranglar, mana bu qonunlarni qaranglar, mana katta o'zgarishlar, ayollar, tabriklayman hammani. Bolalar, sizlarni ham tabriklayman. Endi Xudo xolisa bundan keyin ayollar va bolalar tinch, osoyishta, go'zal, hech narsadan qo'rqmasdan chiroyli bir hayot kechiradi inshaalloh.